Diqqat, shoshilinch xabar. Xalq tayyor turing. Yerga o'ta kuchli xavf yaqinlashmoqda. Bu videorolikni barcha o'zbek fuqarolari ko'rishi shart. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videorolik ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, qizil xavf darajasidagi magnit bo'roni 24 soatdan buyon davom etmoqda. Seysmik mintaqalarda zilzila bo'lishlari bilan bog'liq holatlar ortgan. Filippinda 7 magnitudali kuchli zilzila kuzatildi. Ushbu magnit bo'ronida nimalar qilish kerak? Tavsiyalar: ko'p suyuqlik iste'mol qiling. Ochiq quyosh ostida ko'p yurmang, ayniqsa qon bosimida muammosi bo'lgan insonlar. O'zining sog'lig'ini ehtiyot qilishi kerak deyilgan ma'lumotda. Vatandoshlar, ushbu videoroligimiz barcha fuqarolarga yetib borishligi uchun like tugmachasini bosishni unutmang.